Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Dünyada qolaversa O'zbekiston Respublikasida koronavirus infeksiyasi COVID-19 bo'yicha epidemik vaziyat va respublikamizda shu kasallikka qarshi olib borilayotgan tadbirlar to'g'risida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Barchamizga ma'lum, dunyoning barcha davlatlarida bugungi kunda ushbu kasallik aniq raqamlarda 220 dan ortiq davlat ushbu kasallik qayd etilayotgan bo'lsa, bugungi kungacha, ya'ni 2021 yilning 14-sentabr holatiga 226 million 124 ming 900 dan ortiq ushbu kasallik qayd etildi. Ming afsus, kasallikni o'ziga xos kechishi, kasallikni og'ir oqibatlar hattoki o'lim holatlari bilan yakunlanishi dunyoning barcha mamlakatlarida bugungacha kuzatib kelinmoqda. Bugungacha jami kasallanganlarning 4 million 652 mingdan ortig'i ming afsuski olamdan o'tishdi. Xuddi shuningdek, kasallik hanuzgacha dunyo bo'yicha qayd etib kelinmoqda. Kuni kecha 2021 yilning 13 sentyabr kuni dunyo bo'yicha shu kasallik bilan kasallanganlar soni 444 300 mingdan nafardan ortiq shaxsni tashkil qildi. Kasallikdan kuni kechaning o'zida 6800 dan ortiq shaxs vafot etdi. Kasallikni oldindan berib borilgan axborotlarimiz bilan bir xil ravishda kasallik birinchi navbatda Amerika Qo'shma Shtatlarida, ya'ni bugungi kungacha kasallanganlar shaxslar soni 42 million 140 ming nafardan ortiq shaxsni tashkil qilib, har kunlik kasallik ko'rsatishi hanuzgacha davom etib kelmoqda. Yoki bo'lmasa, kasallik bo'yicha epidemik vaziyat noxushligicha, murakkabligicha saqlanib qolmoqda. Kuni kechaning o'zida Amerika Qo'shma Shtatlarida 109432 nafar shaxs ushbu kasallik bilan kasallanishi qayd etilgan. Keyingi o'rinda Hindiston Respublikasi 33 million 288 mingdan ortiq, keyingi navbatda Braziliya davlati 21 milliondan ortiq, keyingi navbatda Buyuk Britaniya davlati 7 million 256 mingdan ortiq, keyingi navbatda albatta Rossiya Federatsiyasi. Rossiya Federatsiyasida ushbu kasallik bilan kasallanganlar soni 7 million 158 248 nafar shaxsni tashkil qildi. Har kunda kasallik ko'rsatkichi yoki bo'lmasam har kunda kasallanganlar soni 15 mingdan 30 minggacha oralig'ida har kuni ushbu davlatlarda qayd etib kelmoqda. Respublikamizga chegaradosh bo'lgan Qozog'iston Respublikasidan ushbu kasallik bo'yicha epidemik vaziyat noxushligicha saqlanib qolmoqda. Qozog'iston davlati bugungi kungacha kasallangan soni 842 507 nafar shaxsni tashkil qilib, kuni kecha, ya'ni bir kunni o'zida kasallanganlar soni 3088 nafar shaxsni tashkil etdi. Respublikamizda ushbu kasallikka qarshi kurash tadbirlarini samarali olib borilishi, kasallikka qarshi vazirlik va idoralar tomonidan bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilinishi, kasallikni Vazirlar Mahkamasi yoki bo'lmasa Respublika ishchi guruhi tomonidan to'liq nazoratga olinganlik va muvofiqlashtirib borilishi hisobiga respublikamizda bugungi kungacha kasallanganlar soni 165 421 nafar shaxsni tashkil qildi. Kasallik bo'yicha respublikamizda ham epidemik vaziyat barqarorligicha yoki bo'lmasa doimiy ravishda stabil saqlanib qolmoqda. Kuni kecha kasallanganlar soni 531 nafar shaxsni tashkil qiladi. 531 nafar shaxsni albatta noxush bo'lgan hududlar bu bugungi kunda Toshkent shahri va Toshkent viloyatlari hisoblanib, Toshkent shahrida 214 nafar shaxsda, Toshkent viloyatida 93 nafar shaxsda ushbu kasallik kuni kecha qayd etildi. Ya'ni respublikamizda ushbu kasallikni qayd etilishi boshqa barcha hududlarda 10-12 tadan 30 tagacha bo'lgan holatda qayd etib borilmoqda. Kasallanganlarni davolash uchun maxsus shifoxonalar, gospitallar tashkil qilingan bo'lib, bugungi kungacha respublikamizda kasallanganlarning 95% to'liq sog'ayib oilasi davrasiga qaytgan. Aniq raqamlarda 157759 nafar shaxs bugungi kunda oilasi davrasida o'zining hayot davomini ettirmoqda. Ming afsuski, respublikamizda ham ushbu kasallik bilan kasallanish bilan bir qator o'lim ko'rsatkichi ham mavjudligicha saqlanib turibdi. Kuni kecha, ya'ni 2021 yilning 13-sentabr holatiga 5 nafar shaxs og'ir oqibatlar bilan yoki musul asoratlar bilan ushbu kasallikdan ko'z yumdi. Jami vafot etganlar soni 1164 nafar shaxsni tashkil qiladi. Kasallikka qarshi kurash tadbirlarining eng samarali usuli bu barchamizga ma'lum bo'lgan ushbu kasallikka qarshi emlash yoki bo'lmasa profilaktik samarali usuli emlash immunizatsiya tadbirlaridir. Respublikamizda emlash tadbirlari 2020 yilning oxiridan boshlangan bo'lib, bu bo'yicha qanday qilib emlaymiz, kimlarni emlaymiz va emlash bo'yicha qaysi davlatlar bilan hamkorlik qilish kerak va emlash bo'yicha vaksinalarni qayerdan olib kelish kerak, qanday olib kelinishi to'g'risida Vazirlar Mahkamasi xususan tibbiyot sohasi, sanitariya osoyishta jamoat salomatlik xizmati tomonidan barcha ushbu kasallikka qarshi emlash tadbirlarini olib borish bo'yicha muzokaralar va bir qator kelishuvlar amalga oshirilib kelmoqda.
Ushbu vaksinaga qarshi yoki bo'lmasam vaksinatsiya jarayonlarini to'liq amalga oshirilishi respublikamizda 2021-yilning 1-apreldan boshlangan bo'lib, ommaviy emlash tadbirlari barchamizga ma'lum, bugun kungacha 24 milliondan ortiq vaksina keltirildi. Avvalambor COVAX'ga a'zo davlatlar singari respublikamizga birinchi navbatda 2021-yilning 17-martida AstraZeneca vaksinasi 660 ming doza olib kelingan bo'lsak, so'ngra ushbu COVAX doirasida 3 million 60 ming doza Moderna vaksinasi va 1 million 214 ming Pfizer BioNTech vaksinasi ham keltirildi. Xuddi shuningdek, kasallikni chegara bilmasligi, kasallik bo'yicha yonimizdagi davlatlar va boshqa davlatlar bir-biriga ko'mak berish yoki bo'lmasam bir-biriga muruvvat yordam sifatida vaksinalarni taqdim etishi davom etib kelmoqda. Ya'ni kasallikka qarshi kurashni dunyo bo'yicha pandemiyada olib borilishi bu emlash tadbirlarini barcha davlatlar hamdo'stligida olib borilish tadbirdir. Ozarbayjon davlatidan 50 ming doza AstraZeneca vaksinasi, Fransiya davlatidan 276 ming 480 doza vaksina, Germaniya davlatidan 356 ming doza vaksina keltirilgan. Xuddi shuningdek kuni kecha Polsha davlatidan 252 ming doza xayriya sifatida yoki bo'lmasa muruvvat yordam sifatida respublikamizga keltirildi. Xuddi shuningdek respublikamiz hukumati tomonidan davlat rahbarini boshchiligida vaksinalarni xarid qilish ham alohida yo'lga qo'yilgan. Bu bo'yicha bugungi kungacha O'zbekiston va Xitoy hammualliflikda ishlab chiqarilgan ZF-2001 vaksinasini respublikamizga 18 million doza xarid qilindi. Xuddi shuningdek, Rossiya Federatsiyasi ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasi ham 460 ming doza respublikamizga xarid qilib olib kelinib, emlash jarayonlariga ishlatish uchun amaliyotga joriy qilindi. Respublikamizda g'urur bilan ayta olamiz, yonimizdagi yoki bo'lmasa qo'shni davlatlarga nisbatan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan e'tirof etilgan favqulodda holatda foydalanish uchun ruxsat berilgan bugungi kunda Pfizer vaksinasi, Pfizer BioNTech, Moderna vaksinasi, AstraZeneca vaksinasi, ya'ni 3 ta vaksina bugungi kunda amaliyotga joriy qilindi va respublikamiz aholisini emlash uchun ishlatilishi ko'zda tutilgan. Xuddi shuningdek, O'zbekiston va Xitoy hammualliflikda ishlab chiqarilgan ZF-2001 vaksinasi va Rossiyada ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasi, ya'ni 5 ta vaksina bugungi kunda emlash punktlarimizda mavjud bo'lib, odamlarni ixtiyoriy yoki bo'lmasam xohlagan vaksinadan olishlari emlash jarayonlarida o'zlarini va yaqinlarini ushbu kasallikdan himoya qilish uchun imkoniyat yaratilgan. Bugungi kungacha jami emlanganlar 17 million 179 579 doza vaksinada amalga oshirildi. Birinchi doza vaksina olganlar 10 million 80 mingdan ortiq shaxsni, ikkinchi doza vaksina olganlar 5 million 305 mingdan ortiq shaxsni va uchinchi doza vaksina olganlar 1 million 794 mingdan ortiq shaxsni tashkil qiladi. Jami bir doza va ikki doza olganlar yoki bo'lmasam O'zbekiston Xitoy vaksinasidan tashqari ikki doza vaksina bilan emlangan yoki emlash kursini to'liq o'tkazgan fuqarolarimiz soni 3 million 244 ming 580 nafar shaxsni tashkil qiladi. Vaksinalarning ulushi, ya'ni ishlatilgan vaksinalarning ulushiga alohida to'xtaladigan bo'lsak, 79% bu O'zbek-Xitoy hammualliflikda ishlab chiqarilgan ZF-UZVAC 2001 vaksinasi, 14% Moderna vaksinasi, 2% Sputnik V vaksinasi va 5% AstraZeneca vaksinasidan respublikamizda emlash jarayonlarida ishlatildi. Shu narsani aniq ayta olamanki, emlash jarayonlarini olib borilishi bu barchamiz uchun, har bir tashkilot, korxona, muassasa, xalq bilan muloqotga kirishadigan yoki bo'lmasam xalq bevosita xizmatda foydalanayotgan barcha fuqarolar bugungi kunda 1-sentyabrga qadar birinchi doza vaksinani 1 oktyabrga qadar ikkinchi doza vaksinasini, agarda 3 doza vaqtdan agar O'zbek-Xitoy hammualliflikda ishlab chiqarilgan vaksinani oladigan bo'lsa, 3 doza vaksinani 1 noyabrgacha to'liq olib tugatgan bo'lishlari ko'rsatib o'tilgan. Yana shu narsa alohida ta'kidlab berilganki, agarda qaysidir korxona, muassasa, tashkilot rahbari tomonidan mana shu vaksinasini olmagan shaxslarni qo'yiladigan bo'lsa, korxona rahbari tomonidan mehnat qonunchiligiga mos ravishda ushbu shaxs bilan tuzilgan mehnat shartnomasini bekor qilishi bir tomonlamali va kasallikni ushbu jamoaga, ushbu tashkilotga kiritilishini, ushbu jamoada ushbu kasallikni tarqalishini oldini olish bo'yicha mas'ul ekanligi ham belgilab berilgan. So'zim yakunida shu narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchi edimki, kasallikni oldini olishda asosiy profilaktik vosita sifatida respublikamiz tomonidan tekinga bepul yetkazib berilgan vaksinalarni barcha 18 yoshdan kattalar olishlari bugungi kunda zarurdir. Faqatgina o'zimiz emas, kasallikdan mana shu vaksina orqali oilamizni, yaqinlarimizni himoya qilamiz. Epidemiologik nuqtai nazardan kasallik zanjirini uzishdagi eng asosiy vosita bu vaksinatsiya jarayonlarida aktiv qatnashib emlash jarayonlari va
har bir organizmda himoya qobig'ini shakllantirishdan iboratdir. İkinci navbatda tibbiy niqoblar. Kasallik bo'lib o'tkazilgan bo'lsa-da, vaksina olgan bo'lsa-da, vaksina olmagan bo'lsa ham, yoki masalan boshqa bir qator sabablar bo'lsa ham, jamoat joylarida, albatta yana ta'kidlab o'taman, jamoat joylarida tashkilot, korxonalar, juma namozlarini o'qiydigan masjidlarimizda, avtotransport vositalarida, umumiy avtotransport vositalari, metro bekatlari, metro transportda, avtobuslarda albatta tibbiy niqoblardan to'liq foydalanishimiz, oraliq masofani saqlagan holda faoliyat yuritishimiz, harakatlanishimiz va zararsizlantiruvchi vositalardan to'liq foydalanishimiz kasallikni o'zimizga va o'zgalarga yuqtirishini oldini olishda asosiy o'rinni egallaydi degan umiddaman. E'tiborli uchun rahmat.